Inson tasavvuri bolaligidan shakllanib boradi. Unga esa u eshitgan ertaklar, badiiy kitoblar sezilarli ta'sir o'tkazadi. Adabiyot o'zining odob qonuniyati bilan bolalar qalbiga faqatgina ezgulik urug'ini qadaydi. Lekin so'nggi yillarda bolalar uchun asarlar yozadigan ijodkorlarning soni kamayib bormoqda. Buning sabablari va hozirgi davrda ushbu ijodkorlarga qaratilayotgan e'tibor xususida muxbirimiz Nodira Mirjonova lavhasida tanishasiz. Bola tarbiyasida unga ta'sir etuvchi motivlarning to'g'riligi farzand kelajagi yaxshi bo'lishini ta'minlaydi. Mana shunday jarayonlarda badiiy adabiyotlarning o'rni qay darajada? Bolalar yozuvchilardan kimlarni bilasiz? Bolalar yozuvchilar to'g'risi O'zbekiston yozuvchisini to'lka Abdulla Aripovni bilaman. Abdulla Qodiriy, Xudoyberdi To'xtabayev. Oxirgi marta qanday kitob oldingiz? Oxirgi marta 7 kitoblar olib berdik. Siz bolalar yozuvchilardan kimlarni taniysiz? O'tkir Hoshimov, Said Ahmad. Keyin hammasini taniymiz, hammasini o'qib turibmiz. Muloqot jarayonida aholida hozirgi davr bolalar ijodkorlardan xabardor emasligi aniqlandi. Balki buning tub negizi bolalar uchun yozilayotgan asarlarning kamligi bilan baholanar. Bolalar nashrlarining, nashriyotlarning bunga e'tibor qilmayotganligi, ya'ni bolalar uchun mana nashriyotlar bilan gaplashganimizda bolalar uchun tayyorlanadigan kitoblarning qimmatbaholigi, illustratsiyalari borligini bilamiz, kitob tannarxini ortishi va bu ko'proq xususiy nashrlarni chekiga tushayotgani uchun ular shu bolalar nashrlaridan o'zini olib qochayotganligini aytishadi. Yana bir katta muammo bu mualliflarga yaxshi qalam haqi to'lanmayotganligi ham ijodkorlarni ana shu ko'proq o'sha moddiy daromad keltiradigan sohalar bilan mashg'ul bo'lib ijodga vaqt ajrata olmayotganligi muammolardan biri bo'lsa kerak deb hisoblayman. Har bir soha istiqbolida muammolar o'rganilib, yechimi tuziladi. Davlatimiz va mutasaddi tashkilotlar hamkorligida bolalar adabiyoti rivoji uchun qanday ishlar amalga oshirilishi ko'zda tutilgan. Yoshlar ishlari agentligi tomonidan mutasaddi tashkilotlar hamkorligida yoshlar va bolalarga mo'ljallangan eng yaxshi kitob uchun oltin laf mukofotiga tanlov o'tkazish rejalashtirilgan. Bu mukofotga yosh chegaralanmagan davlat, nodavlat nashriyotlarimi yoki mualliflar ishtirok etishi mumkin. Albatta, bu kabi tanlovlarning tashkil etilishi yoshlar o'rtasida ijodiy raqobat sur'atini yuqorilash bilan birga bolalar adabiyoti uchun ko'pgina asarlar yaratilishiga sabab bo'ladi. Nodira Mirjonova, Yusupbek Soloboyev, yoshlar.